Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun demak o'sha veb dasturlash yo'nalishini front-end qism bo'yicha darslarimiz boshlaymiz. Birinchi navbatda front-end haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Demak, front-end nima? Masalan, men bu kuni sayti misolida tushuntiradigan bo'lsam, saytga tashrif buyurganda, demak, bizga ko'rinib turgan element o'sha obyektlarning hammasi demak front-end qismi hisoblanadi. Ha, u degani men bu tugma, o'sha rasm, tekst mana bu chiziqlar bo'lsin, iconlar bo'lsin, demak buni hamma holati front-end qismiga kirib ketadi. Demak, faqat ko'rinish qismi bilan bog'liq holatlar front-endga tegishli hisoblanadi. I xuddi shu holatni yasab beradigan, tayyorlab beradigan dasturchilar demak front-end dasturchilar hisoblanar ekan. Demak, qisqacha ma'lumot shunday iborat bo'ladi. Endi front-end kursimizda rejalar bilan qisqacha tanishtirib o'taman. Demak, nimalar bo'yicha video darslarimiz davom etadi. Xo'p, birinchi o'tadigan texnologiyamiz bor. Ya'ni o'sha belgilash tili, bu HTML 5 bo'yicha video darslarimiz davom etadi. Tak, bundan keyin demak CSS. CSSdan keyin demak SAS bo'yicha darslarimiz davom etadi. Keyin Bootstrap. JavaScript. jQuery bo'yicha. React.js i oxirida o'sha Git, GitHub, o'sha dasturlar va onlayn platformalar haqida demak ma'lumot berib o'tamiz. Frontend bo'yicha qisqacha darslarimiz rejasi quyidagilardan iborat bo'ladi. Xo'p, endi bu rejalarga VJS ham kiritganmiz, u bo'yicha ham demak video darslar qilishga harakat qilamiz. Asosiy demak hozirdan tuzilgan reja quyidagicha bo'ladi. Demak, birinchi biz HTML 5 bo'yicha video darsa tayyorlaymiz, keyin CSS, SAS, Bootstrap, JavaScript, jQuery kutubxonasi, React.js framework, demak JavaScript va Git, GitHub bo'yicha ham demak yetarli darajada video dars qilishga harakat qilamiz. Demak, hozir biz birinchi navbatda demak HTML 5 bo'yicha darslarimizni boshlaymiz. Xo'p. Demak, darsni boshlashdan oldin ma'lumot berib o'taman. Bu video darslar ko'rishda, o'sha video darslardan foydalanishda, demak front-end qismini o'rganishda bizga qanaqa dasturlar kerak bo'ladi? Demak, bizga kerak bo'ladi text editor, code editor, demak VS Code. Code editorlarning bir qancha turlari bor. Demak, Sublime, Notepad, Atom, Brackets. Demak, biz to'liq kursda demak VS Code text redaktordan demak foydalanamiz. Keyin o'sha yozgan kodlarimizni browserda ko'rsatib berish uchun Chrome browserdan foydalanamiz. Demak, bu universal browser bo'lgani uchun to'liq hamma asosiy mutaxassis darsuvchilar Chrome browserdan foydalangani uchun biz ham shundan. Imkoniyatlari ham bor, o'sha xatoliklarni topib beradi yoki boshqacha ko'rinishda imkoniyatlar. Demak, bular bilan biz to'liq o'sha dars davomida tanishib chiqishga harakat qilamiz. Ishchi holatga tayyor bo'lib olishimiz kerak. Uning uchun Chrome browser bilan VS Code dasturini kompyuterimizga o'rnatib olgan bo'lishimiz kerak. Internetdan o'zini o'sha rasmiy saytiga kirib o'rnatib olaveramiz. VS Code download deydigan bo'lsak, VS Code download o'zi Chrome da chiqarib beradi o'sha boshida Google da. Hop, Chrome browserni ham xuddi shunday. Chrome download. Xo'p, mana birinchisi chiqarib berdi. Demak, code.visualstudio.com degan saytda kirib, demak, yuklab olsak bo'ladi VS Code. Xo'p, saytga tashrif buyurganda, demak, bu yerda sistemalarni so'raydi. O'sha Windows bo'ladigan bo'lsa Windows, Linux bo'ladigan bo'lsa Linux holatda yuklab olsak bo'ladi. Mac bo'ladigan bo'lsa Mac.
Shunday, demak, razryadga qarab tanlab olishimiz kerak. Sistemamiz 64 razryad bo'lsa, 64 razryadni yuklab olamiz, 32 bo'lsa, 32li holatini. Menimcha, sistema razryadini bilishdi, hamma biladi, qattan ko'rishdi. O'sha moy kompyuter dizisiga sonchalon tugmasini bosib, svoyspa holatda tekshirib ko'rsak bo'ladi. Tip sistema degan joyda, demak, sistemani necha razryadligini ko'rsatib qo'ygan. O'sha holatda shu razryadga moslab yuklab olishimiz kerak bo'ladi dasturni. 64 razryadli bo'lsa, bir marta bosadigan bo'lsak, bizda o'z avto yuklanish boshlanadi. Xo'p, yuklab olgandan so'ng o'rnatilish jarayoni oddiy bo'ladi. Dali ok deb ketaveramiz. Faqat o'sha tanlaydigan joylari bo'ladi. O'sha rabochiy stolda chiqsinmi yoki kontekst menyuda chiqsinmi degan joylarda o'sha joylarga belgilab kelsak bo'ldi. Qolgan joyi o'sha dali ok holatda o'rnatib ketaveramiz. Chrome dasturi ham xuddi shunday. Google Chrome download deb yozadigan bo'lsak, birinchisida chiqib keladi. O'shani ustiga bosib, demak, download qilib oddiy holatda o'rnatishni boshlab ketaveramiz. Mana skachat bespilotnoni bosib yuklab, demak, o'rnatish jarayonigacha tayyor qilib qo'ysak, biz darslarimizni davom ettirsak bo'ladi. Xo'p, menda ikkalasi ham o'rnatilgan, o'shaning uchun yuklab o'rnatish jarayonlarini ko'rsatib o'tirmaymanda. Keyingi darsdan o'sha birinchi HTML kodlarni yozishni boshlab ketaveramiz. Hozircha xayr.